rossiyadagi yoshlar harakati raisi maqsud abdujabborov o'zbekiston respublikasi elchisining toshkentga chaqirtirib olinishi orqasidan ochiq xat bilan hukumatga murojaat qilgani ma'lum bo'ldi ozodlik bilan suhbatda yoshlar harakati rahbari vakolati tugagan ziyodulla po'latxo'jayev elchiligining to'rt yillik davri davomida bo'lgan o'zgarishlar yuzasidan hisobot tayyorlaganini bildirdi afsus bu o'zgarishlarning deyarli barchasi salbiy ekaniga e'tibor qaratmoqchimiz deydi de, maqsud abjaborov дело в том что вот эти четыре года они стали самые большие переломным моментами внутри узбекской дспоры потнению граждан узбекистана в россии gap shundaki mana shu o'tgan to'rt yilni rossiyadagi o'zbek jamoalari va o'zbekiston fuqarolari holatida keskin burilish yuz bergan davr o'laroq baholadik bizning e'tirozlarimiz bevosita vakolatxona rahbariga qaratilgan chunki buning barchasi shu to'rt yilda qilinmagan elchi vazifasidir deydi abdujabborov suhbatdosh yoshlar tashkiloti xodimlari rossiya ichki ishlar vazirligidan olgan ma'lumotlarga tayanib so'nggi to'rt yilda bo'lgan salbiy o'zgarishlar borasida raqamlarni ham keltirdi federal migratsiya xizmati rasmiy xabariga ko'ra ikki ming sakkizinchi ikki ming o'ninchi yillarda rossiyada o'rtacha bir o'ndan ikki million o'zbekistonlik mehnat muhojiri istiqomat qilgan bo'lsa ikki ming o'n ikki ikki ming o'n to'rtinchi yillarda bu ko'rsatkich to'rt yarim million kishini tashkil etgan rossiyadan o'zbekistonga jo'natilgan gruz двесtи ya'ni turli noxush hodisa va kasalliklardan nobud bo'lib yurtiga yuborilgan o'zbekistonliklar jasadi soni hozirda qirq sakkiz ming kishiga yetgani qayd etilgan ikki ming o'ninchi yilning aprel oyidan beri rossiyada domdaraksiz yo'qolib ketgan o'zbek muhojirlari soni o'ttiz ikki mingdan oshgan mahsud abdujabbarov oxirgi uch yilda rossiya federatsiyasi hududida jinoiy javobgarlikka tortilgan jinoiy ishlar soni bir yuz qirq sakkiz mingdan oshganini ma'lum qildi мы эти данные проверяли три дня дсотрудникми и представителям biz bu ma'lumotlarni 3 kun davomida tekshirdik raqamlar rossiya ichki ishlar vazirligining e markazi va tahlil va xavfsizlik federal axborot markazi bilan birgalikda olib borilgan taftishda aniqlandi bundan chiqdi qaysi sohani olmang ziyodulla po'latxo'jayev davrida o'zbekiston elchixonasi bu salbiy hodisalar oldini olishga mutlaqo aralashmadi deydi maqsud abdujabbarov yoshlar tashkiloti ochiq xatida toshkentga chaqirtirib olingan elchi davrida ayniqsa o'zbek diasporalariyu tashkilotlari orasida parokandalik va hatto dushmanlik avj olgani ko'p hollarda bu mojarolarda elchixona vakillari qo'li borligini iddao qildi ayni paytda ozodlikning elchixonada bo'lgan yaqin manbalardan olingan ma'lumotlarga ko'ra to'rt yildan buyon o'zbekistonning moskvadagi elchisi vazifasini bajarib kelgan ellik uch yashar -e ziyodulla po'latxo'jayev o'z lavozimidan ketgan o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi rasmiysi ozodlik so'roviga shunchaki mamlakatning rossiyadagi elchisi vakolati tugaganini uh, no, no, aytdi посол uh не -huh. поменялся посол закончил свою миссию вернулся нового посла пока не назначили но в скором времени он будет Исполняет обязанности Алимов исполняетя Elchi o'zgarmadi shunchaki elchi vakolati muddati o'z yakuniga yetdi yangi elchi hozircha tayinlangani yo'q vaqtinchalik uni vazifasini alimov ravshanbek bajaryapti dedi o'zini temur deb tanishtirgan o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi xodimi ungacha ravshanbek alimov sobiq elchi ziyodulla po'latxo'jayevning siyosiy masalalar bo'yicha maslahatchisi vazifasini egallab kelgan hozircha tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytida dunyoning eng yirik davlatdagi vakolatxona boshlig'i o'z lavozimini tark etgani borasida biror xabar keltirilmagan biroq uznashri ziyodulla po'latxo'ayevning moskvadan chaqirtirib olinishiga elchining spirtli ichimliklarga ruju qo'ygani va yengil janjallar va birovlarni kaltaklashga moyilligi bilan izohlangani xabar qilindi o'z manbasiga tayanib nashr bergan ma'lumotlarga ko'ra rasmiy toshkent malayziyadagi o'zbekistonning elchisi shukur sobirovni chaqirtirib olgan o'zbek vakolatxona rahbarining toshkentga qaytarilishiga uning rafiqasi sabab bo'lgani aytildi shuningdek o'zbekiston tashqi ishlar vazirligining maxsus topshiriqlar bo'yicha vakili avval aqshdagi undan oldinroq rossiyadagi sobiq elchi ilhom nematov lavozimidan bo'shatilgani ma'lum qilingan